Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Estradamiz osmoni ichida portlab chiqqan yulduz Gulsanam Mamazoitova ushbu dasturimiz qahramonidir. Dasturimizda Gulsanam Mamazoitovaning oilaviy fotosuratlari bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Marhamat, tomosha qiling. Thank you.
Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun muhimdir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.